Assalomu alaykum, ovchi akalar. Akalar, endi sabr endi. Akalar, mana bugun 3-yanvar, mana musobaqamizni Birinchi o'rinimiz qatnashchilarimiz, mana birinchi o'rin Qirg'izistondan akamiz. kelgan mehmonlar. Ismingiz nima edi, aka? Hasanboy akamiz. Hasanboy aka. Qirg'izistondan. Birinchi o'rin. Qulluq bo'lsin, aka. Mana. Omadingizni bersin. Mana. Akalar, asli akalar. Ikkinchi o'rinimiz Muhammad Ali. Qani? Chempion. Ona. Liskalari qani, liskalar? Liskalarni ham beradi. Ha, bo'ldi, Mana. to'lab bering. Qulluq bo'lsin. Qalma bilan stol. Uchinchi o'rin. Bizda Katta yutuqlar. Bor akam. Zontigimiz. Zontigimiz. Va uchinchi o'rinda akamizga. Katta, katta zontik, chiroyli. Aka, Qulluq bo'lsin, omadinglar bersin, akalar. Qulluq bo'lsin. Hammanglarga qulluq bo'lsin. Rahmat. Ayollarga ham rahmat, akalar, mana. Kelaverasizlar. Baliq.